Alloh subhanahu va taolo sigirdan so'radi. Hoy sigir, seni sigir qilib yaratganimdan rozimisan? Sigir javob berdi: "Ha, roziman. Qo'y qilib yaratmaganingga shukr." Alloh qo'ydan so'radi: "Seni qo'y qilib yaratganimdan rozimisan?" Qo'y javob berdi: "Roziman Allohim. Eshak qilib yaratmaganingga shukr." Eshakdan so'radi: "Hoy eshak. Seni eshak qilib yaratganimdan rozimisan?" Eshak javob berdi: "Roziman. Cho'chqa qilib yaratmaganingga shukr." Alloh cho'chqadan so'radi: "Hoy cho'chqa, seni cho'chqa qilib yaratganimdan rozimisan?" Cho'chqa javob berdi: "Yo'q Allohim. Terimni harom qilding, go'shtimni harom qilding. O'zimni esa iflos jonzot qilib yaratding. Men noroziman." Shunda Alloh cho'chqaga buyurdi: "Orqangga bir nazar sol." Cho'chqa orqasiga qaradi va odam sifat maxluqlar turganini guvohi bo'ldi: "Allohim, bular qanday maxluqot bo'ldi?" Alloh aytdiki: "Bular payg'ambar Muhammadning benamoz ummatlaridir."